Ассаламу алейкум, азиз жұртташылар, ЕТВ-да Худуд, яңгеліклер информацион дастуры студияда Жібек Тоқтарова. Бахор фасли яшариш, янгиланиш фасли ҳисобланади. Унинг такрорланмас байрамлари эса инсонларни миллий қадриятларга, ҳурмат, эзгулик ва гўзаллик сари етаклайди. Ушбу байрамларнинг умумий ўрта таълим мактабларида ўтказилиши эса ўқувчи ёшларнинг бўш вақтларини мазмунли ўтказиш ва миллий урф-одатларга бўлган ҳурмат ва эътиборини янада оширишга хизмат қилади. Бируний тумани халиқ таълими бўлимига қарашли 1-сонли умумий ўрта таълим мактабида ҳам Навруз умумхалқ байрами юқори савияда o'tkazildi. Bayram tadbirida o'quvchi yoshlar tomonidan milliy va qadimiy kuy-qo'shiqlar va ularga raqslar, bahor haqida sahna ko'rinishlari, ona vatanni va borliqni ta'riflovchi she'rlar ham mahorat bilan ijro etildi. O'quvchi yoshlarning o'z onalari va ustozlari bilan birgalikda ajoyib raqslar va ularga bag'ishlab aytilgan jonli ijrodagi kuy-qo'shiqlari ham ijro qilishgani barchada katta taassurot qoldirdi desak adashmagan bo'lamiz. Shuningdek, ushbu bayramda mart oyi tabiiy fanlar oyligi munosabati bilan gullar va qushlar bayrami ham o'tkazildi. Unda bilimdon yoshlar tomonidan tabiiy fanlarning hayotimizda tutgan o'rni va qushlar, gullar, poliz ekinlari, meva va sabzavotlarni ta'riflovchi ko'plab ma'lumotlar, she'rlar aytilib, qiziqarli savol-javoblar va o'yinlar orqali o'z bilimlarini va qobiliyatlarini yana bir bora namoyon qildilar. 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan bayram tadbirlarida maktab o'quvchilarining ona vatanga munosib farzand bo'lib voyaga yetayotganliklarini guvohi bo'ldik. Yurtimizda ta'lim tarbiya tizimining bugungi kundagi asosiy vazifasi o'sib kelayotgan yosh avlodning ilmiy dunyoqarashini, mantiqiy fikrlay olish qobiliyatini, aqliy rivojlanishini, o'z-o'zini anglash salohiyatini shakllantirish va o'stirish, ularda milliy va umum insoniy qadriyatlarni tarkib toptirish, ma'naviy barkamol inson bo'lib yetishlari, jamiyatda o'z munosib o'rnini egallashga qodir bo'lgan, komillikka intiladigan barkamol avlodni voyaga yetkazishdan iboratdir. Umumiy o'rta ta'lim maktablari bir necha yillardan buyon har bir o'quv predmeti bo'yicha fan oyliklari o'tkazib kelinmoqda. Jumladan mart oyida kimyo, biologiya, fizika fanlari oyligi o'tkaziladi. Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida kimyo, biologiya, fizika fanlaridan ochiq darslar tashkil qilindi. 7A va 7B sinflarda tashkil qilingan ochiq darslar o'quvchilarning bilimlarini yanada oshirishga xizmat qildi. Ochiq darsda o'qituvchi tomonidan mavzuga doir ma'lumotlar, ilg'or metodlar va texnologiyalardan foydalangan holda tushuntirildi. Shuni aytib o'tish lozimki, tabiiy fanlar oyligini o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarning bilim olishga bo'lgan intilishlarini har tomonlama rivojlantirish, fizika, kimyo, biologiya fanlari eksperimental fan bo'lganligi sababli nazariy o'rgan bilimlarini amaliyotda qo'llash, ko'nikma va malakalarini hosil qilish hamda dars jarayonida o'quv laboratoriya jihozlaridan, ko'rgazmali tajribalardan unumli foydalanishdan iboratdir desak adashmagan bo'lamiz. Ushbu o'tkazilgan ochiq darslarda o'quvchilar berilgan savol-javoblarga tezkorlik va aniqlik bilan javob berdilar va faol ishtirok qilgan o'quvchilar rag'batlantirib borildi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, bunday ochiq darslar o'quvchilarni ushbu fanlardan mustaqil va ijodiy fikrlashga, tabiiy fanlarning turmush va texnikadagi ahamiyatini bilishga va xalq xo'jaligida ulardan qo'llanilishi haqida tushunchalar berish va o'rgatishga xizmat qildi. Kelajak yoshlar qo'lida. Ularni har tomonlama yetuk va barkamol qilib tarbiyalashda ta'lim dargohlarining o'rni beqiyosdir. Bugungi kunda yurtimizda yoshlar uchun yaratib berilgan shart-sharoitlardan unumli foydalanayotgan yoshlar soni kundan-kunga ortib bormoqdaligi barchani birdek quvontiradi. Shart-sharoitlardan unumli foydalanayotgan yoshlar qatoriga Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ta'lim tarbiya olayotgan o'quvchilarni misol qilsak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Bahor bayrami arafasida ushbu maktabda ko'klam go'zalligi shiori ostida bellashuv bo'lib o'tdi. Bellashuvda maktabning eng epchil, eng chaqqon va ayol qizlarga xos o'zgacha ibo xayollarni o'zida jamlagan o'quvchi qizlar ishtirok etishdi. Bellashuv 6 shart asosida bo'lib o'tdi. Bunda o'quvchilar o'zlarining iqtidorlari va pazandachilik mahoratlarini namoyon qilishib, bayram tadbiriga tashrif buyurgan mehmonlarning kayfiyatiga bayramona kayfiyat ulashdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rermendir.
Бирный туманы 10-сан жалпы білім беру мектебінде үлкен кеше көктем ару атты қыздар сыны өткізіліп жатыр. Мұнда қыздардың білімі, жұмыстарында өнерлері, өз өнерлері, ұлттық тағам түрлері, ұлттық киімдері, ұлттық шашқа тағатын бұйымдар туралы айтылып күш сынасты. Әрбір қыздың іс-әрекеті, қимылы, тәрбиесі ерекше көңіл бөлінді. Қыздардың өнерлерін көріп, біз өте тамаша қуандық. Оның бойындағы өнерлерін өздері көрсетіп, тамаша екенін көрсетіп беріп жатыпты. Мактаб оқушылары томондан тайёрланган байрам дастурхониге бахорий таомлар ўзгачалик бахш этди. Шуни таъкидлаш керакки, ушбу таомларнинг барчаси мактаб оқувчилари томондан ўзгача дид ва меҳр билан тайёрланганлиги ўзни қувонтиради албатта. Ҳақиқий ўзбек аёлларига хос бўлган ибо хаёлларни ўзида жамлаган бу ўқувчи қизлар тадбир якунида мактаб маъмурияти томондан фахрий ёрлиқ ва эсталик совғалари билан тақдирландилар. Мамлакатимизда муътабар аёл зотига муносиб ҳурмат эҳтиром кўрсатиш, уларнинг жамиятимиздаги ўрни ва нуфузини ошириш, соғлом ва баркамол авлодни воёга етказиш, ўзининг иқтидори ва ибратли фаолияти билан ёшларга ўрнак бўлиб келаётган қизларни рағбатландириш мақсадида бундай байрам тадбирлари юртимизнинг ҳар бир таълим маскаларида ўтказилди. Умумталим мактабларида мунтазам ўтказиб келинаётган фан ойликлари тадбирлари ўқувчиларнинг фанларга билим олишга бўлган қизиқишларини янада оширмоқда. Мактабларнинг нафақат юқори синф, балки бошлангич синф ўқувчилари ҳам жуда катта қизиқиш билан фан ойликлари тадбирларида фаол иштирок этишмоқда. Бирни тумани халқ таълими бўлимига қараши 31-сонли умумий ўрта таълим мактабида физика, химия, биология фанлардан очиқ дарслар ўтказилди. Мактабнинг малакали ўқитувчиларидан бири Наргиза Айтбоеваннинг 6-синф флар учун биология фандан 40 бўғимлар мавзуси юзасидан ўтказилган очиқ дарсда услубий қўлламалардан кейин фойдаланилди ва ўқувчиларнинг таълимга, фанга доир дунё янгиликларини кенгайтириш мақсадида биолог олимлар ҳақида маълумотлар бериб ўтилди. Ўтказилган ушбу очиқ дарс давомида ўқувчилар табиат қўйнида амалий машғулотлар бажаришди, яъни устози билан биргаликда мактаб ҳудудидаги ёшлар боғига кўчатлар экишди ва кўчатни қандай экилиши, илдиз ташлаши ва ўсиши бўйича янада ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Ochiq darslarning tabiat qo'ynida amaliy mashg'ulot tarzida o'tkazilishi yoshlarning tabiatni asrash va uni himoya qilishga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirishga xizmat qiladi desak adashmagan bo'lamiz. Худди шу куни мактабнинг 7-синф ўқувчилари учун физика фани ўқитувчиси Умида Сетимбетова физика фандан очиқ дарс ташкил қилди. Мазкур очиқ дарсни мактаб педагог жамоаси кузатиб боришда ҳамда таҳлил қилишди. Очиқ дарс давомида физика фанига улкан ҳисса қўшган буюк алломалар ҳақида ҳам маълумотлар берилди ҳамда ўқувчилар физика фанидан эгаллаган билимларини намоиш қилишди. Импулус мавзусида ўтказилган очиқ дарсда ўқувчилар кичик гуруҳларга бўлинган ҳолда ҳамда мазкур гуруҳлар фанга доир атамалар билан номлангани ўқитувчининг педагогик маҳоратидан далолат беради. Ўқитувчи дарсда янги педагогик технологиялар билан бир қаторда кўргазмали қурулдан ҳам жуда самарали ва ўринли фойдаланди. Дарс жараёнида ўқитувчи назарий билимларни шунчаки тушунтириб эмас, балки амалий тарзда ҳам кўрсатиб тушунтириб беришга ҳаракат қилди. Бундан ташқари ўқитувчи дарс якунида ушбу ўтказилган очиқ дарсда фаол иштирок қилган ўқувчиларни фахрий ёрлиқ билан тақдирлади. Бу эса ўқувчиларнинг ижодий изланишга қўшимча манбалар билан ишлашга ундайди албатта. Шуни алоҳида айтиб ўтиш лозимки, ушбу 31-сонли мактабда тажрибали ўқитувчилар талайгина. Улар ўқувчиларнинг билимли, саводхон, маънавий баркамол ва жисмонан соғлом қилиб воёга етказишда самарали меҳнат қилишмоқда. Мактабнинг кўп йиллик тажрибага эга малакали ўқитувчилардан бири Матлуба Матякованинг тарбиявий саводида бунга гувоҳ бўлдик. Ona buyuk zot mavzusida o'tkazilgan ochiq darsda o'qituvchi tomonidan oilalarda ota-onaning o'rni va ahamiyati va oilalar haqida maqola va iboralar bilan o'quvchilarga oilalarimiz mustahkam bo'lsa, el yurtimiz ham tinch bo'lishini tushuntirib bera oldi desak adashmagan bo'lamiz. Tarbiyaviy soatda o'quvchilar mavzuga doir turli xil fikrlar bildirishdi va bugungi kunda bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, maktablarda o'tkazilgan bu kabi ochiq darslar o'quvchilarni fanlarga bo'lgan qiziqishlarini oshirish bilan bir qatorda bilimlarini mustahkamlash hamda ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qiladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz hozircha ana shulardan iborat edi. Dasturlarimiz kuzatishda davom eting. O'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling.